Assalomu alaykum, hurmatli IELTS Sefer ixlosmandlari. Bugun biz Unation IELTS Centerda va Seferchilar bilan va IELTSchilar bilan IELTS Task 2 Problem Solution essay yozdik. Demak, topigimiz doskada berilgan. Mana shu topigimiz berilyaptiki, mana bu topigimiz There is too much noise in many public places and cities. Demak, shaharlardagi jamoat joylari bugungi kunda slishkim nima? Haddan tashqari ko'p shovqinga guruptor bo'lyapti. What are the causes of this problem? Bu muammoning sabablari nimalardan iborat va qanday qilib muammo yechilishi mumkin? Demak, biz mana yerda boshlaymiz bugungi kunda deb. In this days, demak, essay boshlandi. In this days, there are many complaints regarding noise pollution in numerous communal districts of the big cities. Birdaniga nimadan boshladik biz bugun? Bu yerda parafrazdan boshladik. Bugungi kunda o'sha bir nechta, ya'ni ko'plab o'sha jamoat katta shaharlarning jamoat joylari o'sha shovqindan aziyat chekmoqda va bu ko'pchilik va bu yerda ko'plab shikoyatlar mavjud bo'lmoqda deb boshlandi. Bu essay deb endi uje indication tuzibadiga o'tyapmiz. Bu essay, this essay will examine the main causes of nuisance. Nuisance deb tarjima qilinadi, spelling qilinadi. Nuisance and possible solutions to the problem. Mana bu disturbance degani, ladies and gentlemen, bu insho, bu o'sha bezovta qilishning sabablarini, asosiy sabablarini ko'rsatadi va muammoga javob topadi. Tushunarlimi? Pastga tushamiz. Bu yerda birinchi, do'stlar, biz sizlarga o'sha oldingi essay turlarimizda problem solutionda 3 ta badiy qilib o'tdik. Bu essaylarning maksimum ball olishi 7-7.5 gacha edi. Hozir bu yerda 9x struktura ko'rilyapti. Tushunarlimi? Bu yerda 2 ta badiy bo'ladi. Birinchi badiyda 2 ta sabab, 2 ta reason, 2 ta example. Ikkinchi badiyda faqat solution. Keyin xulosa. Tushunarlimi? Yaxshi, doskaga qaraymiz. Endi the two main causes of sound pollution are heavy traffic and social events. Bu o'sha nima? Shovqin zaharlanishi deyapti-da bu yerda. Lekin sound pollution degani o'sha shovqinning ikkita asosiy sababi bor. Bu yuqori darajadagi o'sha probka va ijtimoiy tadbirlar deyapti. Xo'p, tagisiz qo'ydik, chunki bu ideyada bu. Bugungi kunda the number of people purchasing cars has doubled, which resulted in traffic congestion. Apart from this, old loud buses and trains result in high frequency hearing loss. Demak, bu yerda aytayaptiki, bugungi kunda odamlarning mashina sotib olishi 2 hissaga ko'paygan. Qaysiki bu nima? O'sha probkani ko'paytiradi. Traffic congestion degani probka degani. Bundan tashqari yana bizga shovqinni ko'paytiradigan narsalar bu yuqori ovozli eski avtobuslar va poyezdlar ham o'sha nima? Tez-tez o'sha shovqinga sabab bo'ladi, deyapti. Misol uchun during rush hours. Bu nima degani? Tirbandlik holatlarida, ya'ni tiqilinch soatlari, ya'ni ertalab soat 8 da, kechqurun soat 6-7 larda ro'y beradigan voqealar. Mana shu tiqilinch soatlarda angry drivers use the car's horn excessively and this negatively affects the neighboring areas. Mana shu tiqilinch soatlarda jahldor haydovchilar o'z mashinalarining signallarini shunaqangi ko'p ishlatarkan va bu o'sha signalni ishlatish o'nosida oqibatida o'sha yashayotgan hududdagi aholi bundan juda ham salbiy nima qilinar ekan, aziyat chekar ekan, ya'ni salbiy ta'sir ko'rsatar ekan o'sha signalning ovozlari. Bundan tashqari deb ikkinchi, ya'ni social events ga o'tyapmiz. Birinchi heavy trafficda nima qilib bo'ldik? Ta'sirlab bo'ldik. Bundan tashqari conducting social events such as festivals, late night parties and loud pubs that are located near the residential areas will create an unpleasant environment for the surrounding. Demak, do'stlar, bundan tashqari ijtimoiy tadbirlar, xususan festivallar, kechki tungi bazmlar va o'sha shovqinli barlar o'sha aholi yashaydigan hududlarga yaqin joyda joylashgan o'sha barlar deyapti. O'sha yon atrofda yashovchi odamlar uchun yoqimsiz o'sha nima atmosfera yaratar ekan. Ya'ni shovqin qiladilar kechasi bilan. Misol uchun bazmlar that are held at midnights and festivals that play firecrackers can affect someone's sleep. Mana bu firecrackers degan, do'stlar,
Fireworks'ın sinonimi. Yani müşakler de yani müşakbazlar var ki. Demek mesela için tunda yarım tunda utkazılırken bazımlar ve festivallarda işletilirken uşa boyagi müşakbazlıklar kimdindir uykusunu bozuşu mümkün ve onge tasar kursatışı mümkün. In other words, human events affect the peace and standard of living by giving rise to excessive bliss. Bu başka çakılı beytende insanlar tamamından teşkil kılınadigen tadbirler tinchlik va o'sha yashash sharoitidan kelib chiqqan standartlarni bo'larkan, ya'ni buzarkan. Tushunarlimi? Va u juda ham katta nima? Shovqin ko'tararkan. Pastga tushamiz endi do'stlar. Endi solution badiga o'tyapmiz. Mana ikkinchi badida solution badilaringizni jalman. Ba'zi bir some possible solutions to this problem are promoting an active lifestyle and doing a social gathering away from the accommodation. Endi do'stlar, mana bu yerda aytayaptiki, bir nechta bo'lishi mumkin bo'lgan yechimlar, bu muammoga bo'lishi mumkin yechimlar shundan iboratki, o'sha promoting an active style, lifestyle, boyagi faol bo'lgan hayot tarzini qo'llab-quvvatlash va ijtimoiy to'planishlarni atrof, ya'ni odamlar yashaydigan turar joylardan uzoqroqqa jo'natish kerak, deyapti. Mana odamlar should be, people should be encouraged to walk and cycle as a safe and attractive alternative to motor vehicles. Odamlar piyoda yurish kerak yoki velik haydash kerak o'sha xavfsizroq yo'lda. Bu o'sha mana bu motorli transportlarni almashtiruvchi muqobil nima? Faol bir yo'nalish bo'lish kerak, odamlarni shu bo'yicha ruhlantirish kerak, deyapti. Ya'ni kim mashinalardan voz kechib piyoda va velikda yursin, o'shanda shaharni aholisi shovqindan aziyat chekmaydi, deyapti. Tushunarlimi? Yaxshi. Agar to illustrate degan, buni yanada tushuntirsak, it will greatly reduce the inharmonious sound but also prevents any unhealthy practices. Mana buni yanada aniqlashtirsak, bu o'sha shovqinni kamaytiradi va ammo, deyapti, nafaqat shovqinni kamaytiradi, balki o'sha nosog'lom bo'lgan amaliyotlarni, ya'ni o'sha mashg'ulotlarni ham kamaytirar ekan. U nima degani? Mashinada yurmang, piyoda yuring, velik haydang, deyapti. Bu juda ham foydaliku insonning sog'lig'iga. Tushunarlimi? Yaxshi. Furthermore, deb bundan tashqari deb endi boyagi hukumatda aytamiz. The government should create some legislations to construct pubs and bars far away from the urban areas. Bundan tashqari hukumatlar nima qilish kerak? Qonun joriy qilish kerak bir nechta o'sha tungi barlar va o'sha qovoqxonalarni o'sha shahar atrofidan uzoqroqqa qurish uchun, deyapti. Tushunarlimi? Shaharni ichida qurmasin. O'sha qurishlikka nisbatan qonun joriy qilsin, deyapti. Qursa nima penalty, jarima bersin, deyapti. This way the residents complaints will tremendously decrease and ultimately they will have a better living. Mana shu holatlarda fuqarolarning nimalari, e'tirozlari kamayadi ulkan ravishda va ultimately oxir-oqibat ularning hayoti yaxshilanadi. Xulosa o'rnida by way of conclusion, traffic jams and people social activities have a great impact on environmental noise. O'sha probkalar va odamlarning ijtimoiy tadbirlari o'sha atrof muhitning shovqinlanishiga juda ham katta ta'siri bor. Biroq biz odamlar can significantly lessen the unwanted noise by changing our lifestyle and considering urban planning. Biroq biz odamlar o'sha xohlamayotgan shovqinni kamaytirishimiz mumkin ulkan ravishda. Qanday qilib? Hayot tarzimizni o'zgartirish orqali va o'sha shaharni reja qilayotganda o'shani ham nima qilish kerak? O'shani o'zgartirish orqali, deyap. Ya'ni o'sha mana barlar bilan o'sha boshida shaharning plani chizilganda mana bu tungi barlar bilan o'sha restoranlarni shahar tashqarisiga chiqarib yuboraylik deb birinchi reja qilayotganda shuni qilaylik, deyapti. Tushunarlimi? Mana shu sizga kerak bo'ladigan siz bilmagan vocabulary 9-gacha yozilish usuli edi, do'stlar. Bu yerda endi sizga masalan bizda hozir ikkita idea bo'ldi. Birinchisi o'sha nima?
trafik jams bo'ldi, o'sha noise pollutionning birinchi sababi. Ikkinchi sababi nima bo'ldi? Ikkinchisi o'sha special events which are conducted by the people at night yoki midnight. Tushunarlimi? Bundan tashqari yana idealar bor edi bu kozda. Mana birinchisi constructing the high number of residential houses for the people. Mana shaharda ko'p qurilish bo'lsa, shovqin bo'ladi. Ikkinchisi moving from rural areas to the urban areas. Bu ham nima? Shovqinni kelib chiqadigan sabablaridan bittasi, do'stlar. Tushunarlimi? Demak, mana shu yerda 4 ta idea bor edi. Biz 2 ta eng osonlarini yoki bo'lsa eng o'sha hozir ommalashib ketayotganligini tanlab oldik. Rahmat. Agar video sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, qolgan videolarimiz va tepada tushuntirilgan videolarimizga like bosing, yoqqan bo'lsa, yoqmagan bo'lsa dislike bosing. Sizlar bilan Unation IELTS Centerda instruktoringiz Farruh Sayilov bo'ldi. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr. See you at Unation. Hold on to me as we go. As we roll down.